Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar, hurmatli chorva ishqibozlari. Ana bugungi syomkamizga Golshten bor, Golshten. 3-qorin tuqqan bolasi. Yeb ishlari zo'r, mamosi yo'q. Bolachasi 3 oylik. Golshten qo'yadi. Agar olmoqchi kim olmoqchi bo'lsa agar telefon raqamini qo'yaman pastga. Xo'sh, onasi 20 ta sut beribdi ayirganimizdan keyin. Ayirgancha solgani yo'q. O'zi ayirganimizdan keyin bugun 3-kun 20 taga chiqdi. Xo'sh, 20 ta sut uynatib beribdi 2 vaqtga. 3-qorin bachasi emirgani uchun qitib badan yupqa berib qo'ygan ekan buni. Mana shu sigirimiz sotiladi. Yendilari ham zo'r. Bolasi ham 3 oylik. 1.25 ta chiqadi bachasini ham bu yil. Juda ham katta sigir. Agar kim olmoqchi bo'lsa agar telefon raqamlarini qo'yaman. Sigirimiz sotiladi. Mehr bersa 30 ta ham sut beradi. Hozir yana ayol sotilmasa agar bir haftadan keyin 30 ta sog'ilgan jarayonni ham ko'rsatib beraman. Yeb ishlari zo'r. Bolasi ham kichkina narsa emas. Katta narsa kechasi. Cho'li go'salar. Dima berga qan? Dima. Misol Jompilat bu yana Jompilat. 3-sinf o'qiydi. Bu bilan barobar. Jompilat. Sen bu ham o'zim ko'raman qaragan. Bu qachon sotiladi? Buna kelib. Yem taxlaganimizda yemimizga simichka shurot, kunjoloq, kipak, Jaguar Silos, beda maydalangan, Jaguar Silos donli varianti, donsiz varianti hammasi bor. Simichka shurot, kipak, kunjoloq, ana yoqqa pishirilgan atolamiz turibdi. Uni qo'shamiz, tuz, permexlar 7-8 ta narsa qo'shib beramiz. 3-kun berishimiz shu Golshten sigirimizga. Bu yemni. Xudo xolasa. Yem yaqroqni, yem ham zo'r bo'lgan. Yo'q. 20 taga agar sotmasak, 20 taga chiqqan so'ng abdolani ko'rsatamiz. Dima qo'chqan? Ana, qochamiz umumiy holat. Sotilaversa yana bor sigirlarimiz, 10 ta sigir bor. Hammasini sotamiz. Bitta sotamiz.